Always-ki. Qochib ketdi. E, Roza, onangni olmay qo'shyapsanmi? Qo'shma, ya. Man nima, man hech narsa qilmadim. Buni sikdim. Ey, Roza am, ey, pul ishlash uchun hammani qo'shmay, jalab. Заткнись. Ketay onangni siki seni. Tfe onangni siki. Astag'firulloh. Assalomu alaykum. Bu aytyaptimi astag'firullah deb? Ketay onangni siki seni. Rozada Alloh jazongni bersin, ilohim. Seni ham xudoying bormi? Ye? Ha, ko'tiga siktirgan bu aytyapti menga. Ye, sen ko'tingga siktirib sen xudoni bilasanmi? Ko'rganmisiz? Ye, bitta erkak bilan yotganni rasmlaring tarqalib ketdi-ku, kunta, xizalak. Kim bilan? Bitta erkak bilan, soqolli erkak bilan bitta ko'rpada yotgani Ketay rasmlar. onangni siki seni qizil etik. Astag'firulloh, astag'firulloh. Ye, buni ye. Ro'za kunlarda tuhmat qilish juda katta gunoh. Ye, kunta. Bizani sharmanda qilib bo'lding sen, onangni siki seni. Endi boshlanadi. Ye. Yevropaga borib olay. Bu hali boshlanmaganimi? Yo'q, endi siz bilan sevishaman, Sardor aka. Ey, onang nomiga. Ey, onangni sikey seni. Ye, onangni sikey bilan rangi ro'yingga qo'tog'im, ye.